Assalomu alaykum, bizni kanalimiz kuzatib boruvchilari va xaridorlar. Mana фасадный plitkalarimizni navbatdagi zakazlarimizdan biri Samarqand shahriga chiqib ketyapti. Navbatdagi zakazimiz 200 квадратный obyektimizga yuklash jarayoni. Mana o'ta sifatli, bemalol murojaat qilaverasizlar. Tekizligini ko'rib qolasizlar. Undan tashqari обучения larimiz bor, ishlab chiqarishni o'rgatamiz, qoliplar sotamiz, har xil turdagi qoliplarni yetkazib beramiz. Kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Spetsial ustalarimiz so'kirlar kuyishyapti. Assalomu alaykum akalar.